kattık. Bolecek kursoşuyla bile tercihle. Jennifer! Yılmanmışım ya, you move in. The hill, get you back into win. Do you think like it ain't meant to win? Shake, shake that ass, girl. Little mama, show me how you moving. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it. Amerikanın poytaxtı Washington bo'lsa, dunyoning poytaxtı Vodiydan mana aka. Tushunmadim. Ayamlar ağdan baqa kelin bo'lib tushganlarda. A, tushunarli, o'tiring. Bo'pti, darsiz o'ting. Bo'g'ode, rushkan zom mabodo, bizniki uyda qolib ketib qopti-da. Bor, qora, bo'radimi? Cook yo'mi, cook? Nima do'stsan? What's your problem? What's you saying? You wanna fight or something? What the marzapas? Bir-birimizdan jiyishma. Jiyma bir-biringga, mana ruchka. Ma'lum ol turishga sizlar ruchka. Bo'l, keldi yaqinlashamiz. Hello, nima ham mana oldi mani ustimdan qotdosan? Bu universitetda hech kim mani ustimdan qotmagan, tushundingmi? Senga ham emas. Nima? Men qarasam qiz bo'lasan, yaxshi emas. Ya, qo'y, menga unaqa qilar, tushundingmi? Bo'l, qo'yvor, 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 bo'l, o'rtoq bo'lamiz, qo'yvor. Qo'yvor, men qara boshqa qo'shimni tushundingmi? Sen asabiga tegmang, tushundingmi?